Timur Kapadze vajohat bilan yugurib kelgan bo'lsa-da, oyog'ini yuqoriga ko'targani yo'q. Genrix, yana bir zarba ko'ramizmi? Ko'ramiz. Ajoyib zarba. Darvozabonning mahoratiga tan berish kerak. Ignatiy bunday gollardan birini Xitoy darvozasiga yo'llaganini hammamiz yaxshi eslaymiz. Bu safar o'ng burchakka yo'lladi to'pni. Ajoyib zarba. To'p to'g'ri darvozaning yuqori burchagiga borib ketayotgan edi. Qanday golni barbod qildi Shafi. Shafi albatta. Hozir hamkasblarim Ignatiy deb adashtirib darvozaga yo'llashga urinishganda, bu safar boshqacharoq yo'l tutildi. Mana endi yuqoridan jarima maydonchasiga uzatildi. Baqoyev. Darvozabon Shafi yana faollik ko'rsatdi. Yaxshi darvozabon. Buni hozir mana Iordaniyaliklar bu yerda ko'pchilikni tashkil etmoqda. Va to'p to'g'ri darvozaga yo'llandi. Ignatiy Nesterov ulgurdi. To'p qaytarildi. Yana qaytarish kerak Shavkat Mullajonov, olqishlarimiz. Lekin Nesterov qandaydir jarohat olganga o'xshaydi. Hozir o'rnidan turgani yo'q. Harakat qildi hozir. Mana bu yerda. Bilasizmi, bu yerda menimcha futbolchimiz to'pni qaytarayotgan vaziyatda Ignatiyning qo'liga tepib yubordi. Sahob Jo'rayev edi. Kim ham o'ylabdi, Sahob to'pni qaytarishga intildi. Mana bu yerda to'qnashdi va mana shu yerda og'riq sezdi Nesterov. Umid qilamizki, bu vaziyat biz uchun ijobiy yakuniga yetadi. Juda xavotirli vaziyat. Ignatiy to'pni qaytardi, Sahob tepib yubordi. Ikkalasi ham albatta goldan qutqarishga intildi darvozamizni. E'tibor bering, tezkorlik bilan Iordaniyalik futbolchilar to'pni o'yinga kiritishdi. Amirdiyev zarba! Qanday zarba! Abdulfattoh Hassan roli tashkil etildi. Mana 1, 2, 3. 3 ta to'p uzatilishi va Hassan darvoza tomon zarba berish imkoniyatiga ega bo'ldi. Sahob Jo'rayevning nuqtasi, aniqrog'i o'sha yopish kerak bo'lgan joyi. Odil Ahmedov raqibga xalaqit berishga ulgurmadi. Demak, Genrix bu gal sal mo'ljalda adashdim. Bu uchrashuv oldingi o'yinlardan og'irroq kechyapti. Bu narsa kutilgandi. Bilasizmi sababi nima? Oldingi raqiplarimizdan farqli ravishda Iordaniya himoyada bexato o'ynayapti. Erishmagan futbolchi sifatida, lekin murabbiy sifatida yutuqlarga erishishga yaqin turibdi. Tursunov, Genrix, zarba, to'p qaytarildi. Ulug'bek, zarba ber. Orqaroqqa to'p uzatildi. Kapadze, Server Jeparov. Himoyachi jon holatda tashlandi. Shu yerda ham himoyachining harakatiga qoyil qolish kerak. Shu yerda ham tan berish kerak. Mana birinchi xato, himoyadagi birinchi xato bu Genrixni yolg'izlatib qo'yishdi. Mana bu kombinatsiyaga e'tibor bering. Juda chiroyli. Juda chiroyli. Shu yerda Ulug'bek bir urinishning o'zida amallab to'g'ri teskari turgandi darvozaga. Nima farqi bor? Amallab zarba bersa xavfliroq bo'larmidi? Server to'pni qabul qilishi bilan ikki futbolchi uning oyog'i tagiga tashlandi. Chunki bilishadi, Jeparov ko'p o'ylab o'tirmaydi. U darhol zarba beradi. Shunday chalindi. Ammo dastlab o'ylangan kombinatsiya hozir amalga oshmadi. To'p joy maydonchasiga uzatildi. Gol! Ulug'bek Baqoyev bu musobaqadagi debyutini gol bilan nishonladi. 1-daqiqada, 2-taymning boshida vakillarimiz hisobda oldinga chiqib olishdi. Ko'ring, zavqlaning, tinglang, xalaqit bermaymiz.
Hech qanday o'yindan tashqari holat yo'q. Ichkaridan chiqib keldi Ulug'bek Baqoyev. O'ylangan kombinatsiya. Ulug'bekning bo'yi baland ekanligini birinchi taymda bir necha bor takrorladik va bir marta uni bo'sh qoldirishdi. Ulug'bek bundan foydalandi. Server Jeparovning a'lo darajadagi to'p uzatishi. A'lo darajada. Va bu vaziyatda Amir Sayfiy jamoasini qutqara olmadi. O'zbekiston terma jamoasi oldinda bo'lmasa bo'ldi. Jasur Hasanov. Yana yuqoridan uzatdi Baqoyev 2-0. Qoyil Baqoyev, Qoyil Abramov. Qoyil Abramov. Ushbu o'yinda 1 daqiqa ham harakat qilmagan Ulug'bek Baqoyevni asosiy tarkibga kiritdi. Maksim Shatskiy o'yinga tushgani yo'q. Ulug'bek Baqoyev dublga erishdi. Vadim Karlenovich. Bravo. Qanday ajoyib kombinatsiya. Jasur Hasanov ajoyib tarzda uzatdi to'pni joy maydonchasiga. Baqoyev bir urinishning o'zida. Mana shunday o'ynash kerak markaziy hujumchi. Bilasizmi? Hozir misol ajoyib tarzda qochib ketdi himoyachidan. Mana markaziy hujumchining vazifasi. Himoyachidan ilgarilab ketish. Chunki 4-Abdulrahmon, 15-Abu Hashhash. Xavfli vaziyat. Amirdib. Himoyachilar so'nggi pallada Sahob Jo'rayev xavfni bartaraf etdi. 21-Abdulhalim, 18-Abdulfattoh, 10-Abu Keshak. Bosh murabbiy Adnan Hamad. Va Ignatiy Nasirov to'pni qaytardi, afsuski qutqara olmadi. Boya aytib o'tdik, bir necha bor aytib o'tdik. Burchak to'plari xavfli, yuqoridan uzatiladigan to'plar xavf emas. Birinchi taymda bitta golga ham intizor edik. Mana va futbolchilarimiz ikkita gol urishdi, ammo o'z darvozalaridan ham o'tkazib yuborishdi. Endi bu yerda darvozabonni kimdir hozir aybdor deyishi mumkin. Lekin gol uchun hamma birdek javobgar. Bu yerda qutqardi Nesterov. Uning yonginasida 2 metr masofadan raqib zarba beryapti. Qanday qilib to'pni qo'liga ushlab qolishi mumkin? Maksimal ravishda o'zini yig'ishtirib olib, yaxshi o'yin ko'rsatishga intiladi. Mana yana bir hujum, xavfli vaziyat. Timur Jo'rayev ajoyib. O'yinga kirishib ketdi, bo'ldi. Hayajon yengildi. Vaziyatni ko'ramiz hozir. Hozir u ham mana to'pni qaytardi. Himoyachilarimiz qiyinchilik bilan xavfni bartaraf etdi. Mana Timur Kapadze yordamga yetib keldi. Ikkita gol farqidan keyin ham jamoamiz. Mana bu yaxshi hujum. Sanjar Tursunov. Himoyachilar ulgurishdi. Ulug'bek Baqoyev bir o'zi turgan edi, lekin himoyachilar yetib kelishdi ushbu to'pga. Hammasi to'g'ri bajarildi. Bu yerda o'ng qanotdan uyushtirilayotgan hujum samarali chiqmoqda. Sanjar Tursunov bu safar qattiqroq uzatdi to'pni. Ulug'bek Baqoyev unga e'tiroz bildiryapti. Ha, balki o'rin bordir e'tirozga. Sanjar. Ko'raylikchi. Boya sal sekinroq edi, hozir sal qattiqroq. Harakat qilyapti. Sanjar hozir maydondagi eng faol futbolchilardan biri va hozir faolligingiz foyda berishi mumkin. Gol! Yo'q. Afsuski, mo'ljalda adashdi Sanjar. Shu gol bo'lganda edi. Birinchi uchrashuvda ham yaqin burchakni nishonga olgandi. Hozir ham yaqin burchakni nishonga oldi. Mana bu yerda esa kutilmaganda himoyachilarimiz to'pni raqibga taqdim etishdi. Xavfli hujum. Timur Jo'rayev. Zarbani aniq. Abdulladiev. Abdulladiev maydonga tushdi-yu, o'yin o'zgardi. Deep o'yinni o'zgartirdi demoqchi emasman. Vaqtida tushdi. Vaqtida tushirildi.
Abdulla Diep. Va kutilmaganda hozir himoyachilarimiz shunday bo'sh qoldirishdi. Diepni Timur Jo'rayev vaqtida chiqib keldi. Bu yerda Diep xatoga yo'l qo'ydi. To'pni to'xtata olmadi. Texnik xato. Va ana shu kichik xato ajoyib tarzda raqibni aldab o'tdi. Chap oyog'iga to'g'rilay olmadi to'pni. Natijada hujumni o'ng qanotdan davom ettirishga urindi. Sanjar Tursunovning zarbasi. Ikki marta ularni aldab gol urishini. Mana yana bir imkoniyat paydo bo'lyapti. Stanislav Andreyev oldinga yaqinlashib kelyapti. Kimga to'pni uzatdi? Sal orqaroqqa, sal noqulayroq. Timur Kapadze raqib bilan deyarli baravar keldi to'pga. Albatta futbolchi yoki raqibning ham o'zining ham oyog'iga zarba berish to'g'ri kelardi. Ya'ni ham o'ziga ham raqibga jam ushlab qolsa, Ignatiy va Aleksandrning jarohati jiddiy bo'lmasligiga umid qilamiz. Hozir esa e'tiborimiz mana bu so'nggi daqiqalarga qaratiladi. Odil Ahmedov to'pni o'zida saqlab turibdi. To'pni o'zida saqlab qoldi. Raqibni aldab o'tdi. Va uchrashuv tugadi. Odil Ahmedov final qushlagining chalinishini kutayotgan ekan. Tabriklaymiz. Butun O'zbekiston ahlini tabriklaymiz. Mamlakatimiz futbol tarixida birinchi bor O'zbekiston terma jamoasi Osiyo chempionati yarim final ishtirokchisiga aylanmoqda. Mana barchamiz ularga hozir sherikmiz. Barcha xonadonlarda mana shu uchrashuvni kuzatganlar hozir bayram qilishmoqda. Barchangizga rahmat. Futbolchilarga ham, murabbiylarga ham, futbolning